Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Navbatdagi навес imiz ham, xudo xohlasa, mana ko'rib turibsizlar, bitib qoldi. Ustalar oxirgi ishlarini qilyapti. Yerimiz o'sha загон ga навес bo'lgan, ikki шипер bo'lib, 3 metrga 35 metr bo'lgan. Xudo xohlasa, videoni boshidan bittadan laykni bosib, albatta навес qilmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, jo'natsanglar bo'ladi. Mana shu holatda, mana ko'ryapsizlar. Hozir bir qator bu yoqlarini ham ko'rsataman. Mana holati, bu yerda ham чётко bo'lib chiqqan. Xo'p, boshida сразу narxini aytib ketaman, akalar. Hisob kitob qilib olaverasizlar. Mana shu holatdagisi mana 200 mingdan kvadratini qilishyapti. Temirdan bo'lgan. O'ta ham baquvvat. Buni endi bitta arzon краска ga краска lab qo'yishadi. Чётко bo'lib turadi. Endi bu yerda 35 metr ekan. Biz uyda 5 metrlik bor, 10 metrlik bor desanglar ham qizig'i yo'q. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Har doimgidek o'sha asakalik usta. Manzilimiz hozir o'zimni qishlog'imda, Qo'rg'ontepa tumani, Andijon viloyati, Dehqonchilik qishlog'ida bo'lyapti. Qiziqsanglar, mana shu yerda 3 ta xunajin bor ekan. O'sha xunajin ham sotilar ekan. Mana shu остатка qolib ketgan mollar. Qiziqqanlar bo'lsa deyapti.